Ushagan ilonimizni o'ldiramiz. Ha. Bo'ldi. Ushagan ilonimizni o'ldiryapmiz. Assalomu alaykum do'stlar. To'xta, sekin. Sekin qarang. 1, 2, 3 kallasiga. Ma. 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 O'ldim. Men irg'itib yubordim. Tosh bilan kallasini chaqaylik. Kallasini chaq. Tosh kelinglar. Bekka bir tosh olib kel. Kaltagim bilan urib Tepaga yuboraman. chiqaylik, tepaga chiqaylik. O'ldim. Qimillolmayapti, qara. Lekin joni bor. Dumini ham uzish kerak, mana. Mon qara. Hocam, zahiri. Bosaymi? Bir kallasini chaqamiz. Ber, ber, ber. Bilmadim. Qochib tur, kallasini chaqamiz. Issiqqina chaqadi. Давай. Beku yana olib kel. Kalla tarafini qil, kalla tarafini qil. O'ldi deydi. Abdumalik o'ldirdi. Uy, billa. Qolgan joylarini ham yorib ko'raylik. Operatsiya. Ha, давай. Cho'milishimiz. Uy, billa, aynan tirik. Qaranglar do'stlar. Joni dumida bo'lishadi-ku, kes kaltilik yuradi-yu. Uniki ham dumida bo'ladi. Ko'tini yoramiz. To'xta, to'xtachi, to'xta, qimirlayapti. Joni borda Kallasi bilmadim. uzilib ketgan. To'xtachi, abu. Joni bor. Aka, bu dumi qimirlayapti. Ko'ra, dumini o'ldirish kerak. Ö, Dali jon jon dumida bo'ladi deydi-yu, lekin shu rost. Hech qanaqa yolg'on polon emas bu. Mashina bu. Mana mayitdan bu. Qaranglar do'stlar, mana kallasi yo'q, qimirlayapti. Mana kallasi chaqilib ketganda bechora. Mana o'sha kaltagim. Bitta dumiga urgin-da. Bunday qilib, bunday qilib ursang yomon. Mana Tashladi. Qanday, qanday bunaqa, ey? Qaytadan ursaychi. Uy, nima oqyapti? Suv oqyaptimi? Siyapti. Ay, Hadi yana urib keling. kallasini yeb olaylik. Bitta. Do'stlar, bu ilonlar bir o'lsam ham siyib o'ladigan ekanda. Bola, ayog'ingni olgin-da. Tirik. Mana bola, kallasi yo'q ilonni, qimirlayapti. Dumini tuzaylikchi. Ha, давай. Bu qaranglar, qanday bunaqa? Dumini uzing. Uz, urib uz. Ay, ko'tar. Voy, o'tirib. To'xta, men tepalayman. Uz. Bobosidagi Dumini. qoching. Dumini uzib ol. Uy, qanday o'lmash mumkin? Bo'ling, Uz, uzgin, uzgin. bo'ling. Cho'chimasin uz. Cho'chimay G'ulomjon. Uzasimi? Уже balans boshlabdi, qara. Yeb tur. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, Ha, dumini dumini. Lekin Bo'ldi. Dumi likilayapti. Qo'ying, suvga tashlaylik. Ham kallasi ham dumi. Yo'q, aka tashlayman. Jo'nataylik. Suvga suzib Bor.